2026-yil Umra safariga bormoqchimisiz? Eng arzon narxlarda hozirgi paytda Centrum Holdings kompaniyasiga yetib kelganmiz. Inshaalloh bitta like bosib qo'ying, kommentariyaga turib o'z fikringizni bildirib qo'ying. Inshaalloh eng zo'r insonlardan biri bo'lasiz. Chunki nimaga siz ertaga Umra safariga bormasangiz ham kimdir Umra safariga borishiga sababchi bo'lib qoladi. O'zi kim bilan Umra safariga bormoqchisiz? Kommentariyaga yozib o'tib keting. Inshaalloh yozilgan narsa amalga oshadi. Assalomu alaykum, xotirasiz qolaga. Assalom. Tinchmisiz? Bormisiz? Yaxshimisiz? Qolaga yurtdoshlarimizga bugungi videoda borini yolg'on gapirmasdan odamlar $700, $600 to'g'rimasa yolg'onni gapirib 500 metrda 2 kilometrga tushib tashishyapti. Xabaringiz bo'lsa kerak. Birorta isbot bormi sizlarda bunday odamlarni ishontirish uchun? Kamerani olib keling mana. Tayyorlan qilib qo'ygan ekansizlar qolaga. Shu gapirishingizni bilib, Xo'p, bitta nima bo'lyapti qolaga? Menga yaxshi ko'rinmayapti. mana Xudo xolasa mana sizni duo qilyapman deb Ka'bani o'sha video qilib tashladilar. Ha, buni o'zingiz yozib olganmisiz qolaka? Yolg'on Yo'q, gapirmang. mana o'zlarining profillarida. Hozir ofisga tashlangan, boshqa bir yerda operatorimizga tashlangan narsa. Undan tashqari mana Живой отзыв. Alhamdulillah Muhammad Rasul juda go'zal tarzda bo'lyapti, juda go'zal tarzda. Juda ham bir xursandmiz. Xizmatlaringizdan sizlar ham rozi bo'linglar albatta. Masjidga piyoda kelib ketyapmiz, ozcha uzoq emas. Shu aytilgandek bo'lyapti, juda ham yaxshi. Hech bir norizoligimiz, e'tirozlarimiz yo'q. Alhamdulillah robbil alamin. Maza qildik do'stim, Alloh rozi bo'lsin xizmatlaringizdan. Shu yuqori kategoriyalarga ham yetkazib qo'yasiz. 5 plyusum dedi-yu ruschasiga. Akam. Eloddir, chiqib ketmay turing. Chiqib ketmay turing. Bu insonlar ham ko'rsin. Mana ancha oldin gaplashilyapti. Bu yerda bu yangi yozib olishgan narsa emas. O'shani hisobga olib qo'yasa pasport tashlashyapti. Keyin o'zlari gaplashyapti, karta raqam. Mana keyin uchib ketishyapti. Uchib ketishgandan keyin video tashlalyapti. Uchib ketilayotgan holda mana palotkalar berilyapti. Va gaplashib boshqa ishlar bo'lyapti. Do'stlar, xudo xolasa sizga aniqroq ma'lumot olib beraman. Bundan ishonchli turfilm topolmadim, aniq. Men xafa bo'lmayman. Operatorga aytaman, ushlab tursin mana shu kamerani. Do'stlar, xudo xolasa men sizga to'liq ma'lumot olib beraman. Qoraka mana shu inson borgan paketdaqa, mana shu inson yaxshilagan paketdaqa yurtdoshlarga yetkazib bersak. Hozirgi paytda nechta viloyatdan reyslarimiz bo'lyapti qoraka? Xo'p, hozirgi paytda 6 ta viloyatdan reyslarimiz bor. Bular Toshkent shahri, Samarqand, Termiz, Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlaridan. Farg'ona viloyatlaridan bo'lyapti. Xo'p, qoraka Madina Munavvaraga primoy uchishyaptimi? Jidda shahriga uchishyaptimi? Xo'p, hamma viloyatlarimizdan hozir Madinaga ham, Jiddaga ham reyslarimiz bor. Madina o'zlariga qaysi ma'qul kelsa, shuni to'g'rilab beramiz. Hozir shunda tur litsenziyaga ega turfirma 0023 tur litsenziyali Centrum Holdings kompaniyasi bo'ladi. Xudo xolasa do'stlar, qo'limizdan kelgancha ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Nimaga? Siz Umra safariga bormoqchisiz, ota-onangizni jo'natmoqchisiz, 10 yil, 20 yil Rossiyada ishlab yurishdi, farzandlaringiz o'shining hisobiga. Bittanasi nima demoqchiman? O'zim 2023-yilda borganman. 2023, 2024, 2025da ham bordim. Alhamdulillah, 2026da ham bordim. Mana bu yil ham borib kelganman. 2023-yil borganimda hojidan aytayaptiki, yuring hojida haramga desam, hozir deyaptilar. Nima endi qilib kirmayapsiz? 3 kun bo'ldi, 3 kundan beri haram kirmayapsiz. Umra qildimmi bo'ldi deyaptilar. Bu yaxshi emas. Yana bir do'stimiz aytayapti, kecha kuni kelgan bo'lgan voqea kelib menga gapirib beryapti, hoji deyapti. Bitta hojida deyapti, butun boshli serial tugatib bordi 14 kun davomida. Bir marta umra qilib qo'yadi. Iltimos qilib qolaman, farzandlarimiz men o'zim ham farzand o'stiryapman. Ikkita o'g'lim bor, alhamdulillah. Ertaga farzandlarimiz qanaqa qiyinchiliklar bilan sizni bir umrlik orzungizni ota-onamni rozi qilaman deb Rossiya Federatsiyasida, masalan, Amerikada, Koreyada ishlayotgan do'stlarimiz bor. Ota-onamni rozi qilaman deb ishlaydi. O'shuning uchun iltimos qilib qolaman. Madina Munavvaraga, Makka Mukarramaga borilgandan so'ng albatta nima? Borib ibodatni to'ndirib beraylik. 14 kun xolos, bugun keldingiz, ertaga ketdingiz, bilmay qolasiz, borib kelganingizni tushunmay qolasiz tezdaligida. Kelganingizdan keyin afsus qilib, yana borarmikinman degan narsalar juda ko'p marta aytgan va eshitganmiz.
va borib kelganlar juda ko'p takror etadigan so'zi afsus men haramga chiqmagan ekanman, kam chiqqan ekanman, palonini po'kini deydiganlar juda ko'p. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa kommentariyaga kirib o'zlaringiz izohlarini yozib ketishni iltimos qilib qolaman. Qolaka Madina Munavvaradagi sharoitlarimiz va Makka mukarramada gastinisadan oyoqlag'i necha mahal milliy davomlaymiz. Bitta aytmaysiz, videomizni qisqa qilaylik. Yurtdoshlarimiz narxini ham qarab turishdi. Hop, inshaalloh. Hop, Madina Munavvarada 200 metr oralig'ida 4 yulduzli mehmonxona. Makka mukarramada 1,5 kilometr oralig'ida o'z o'tuvlarini eshitdingiz. Bu ham 4 yulduzli mehmonxonalar. Madina Munavvarada 2 mahal, Makka mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. O'zbek milliy taomlari shunaqa. Hop, Madina Munavvara Makka mukarramada 15 ga yaqin ziyoratgohlar. Bittalar sanab o'tishim shart emas, o'zi borganlar, bu ketayotganlar aniq biladi. Bemalol quyidagi raqamlar hozir ketyapti. Biz Telegram, WhatsApplar ishlab turibdi. Bemalol Messenger, hamma Messenger, qaysi Messenger ishlatasiz? O'sha Messengerda yozsangiz inshaalloh javob berishadi. Qoraka eng asosiysi hamma gapni gapiraveramiz, puliga kelib qoladi. Puli nechi pul hozirgi paytda Vodiydan va Toshkentdan, Vohadan, qayerlardan nechi pul. Xo'p, asli viloyatlarimizdan 1120, Toshkent shahridan 1050 dollardan bo'lib turibdi hozirgi holatda. Xo'p, do'stlar, xudo xolasa bemalol quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib o'z joylarini bron qilishlaring mumkin. Xudo xolasa kun-kun yangilik videolar chiqib turibdi, sizlar uchun chiqib turibdi. Kirib bitta o'zingiz izoh yozib keting, yoqayaptimi, yoqmayaptimi, chiqaraylikmi, chiqarmaylik. Shu narsalarga bitta aniqlik kiritib ketsak, inshaalloh juda zo'r bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Quyidagi raqamlar siz uchun.